Assalomu alaykum, katul us kuzatuvchilari, mehmon akalarimiz. Katulimizni eksperiment qilib ko'ramiz, sinovdan o'tkazib ko'ramiz deyodik. Sovuq kunlarda bo'lmadi, chunki sirkulyatsion nasosimiz qotib muzlab qolgan ekan, shuning uchun issiq suv quyib riskvat qilishni xohlamadik. Mana soat hozir 6 dan qilib 6 daqiqa o'tibdi. Kechqurungi kunduz soat 3:30 da qo'ydim to'ldirib atablaganini. Uje padachalar isib, obratkalargacha isib kelgan. Hozir mana 60 gradusga qo'yib qo'yganmiz. 60 gradusda. Yo'limiz yonyapti. Qirg'iziston ko'mir solganmiz. Hozircha bor, yonib turibdi. Yonishlari yaxshi, isitishlari zo'r. O'chirib ko'ramiz. 55-60 gradus ko'rsatyapti. Nega to'g'ri ko'rsatgan bo'lsa, suvga ichkarida balkim 5-10 gradus agressiv bo'lishi mumkin. O'sha Muzoh akamiz aytgan semchka ko'mirlardan solganmiz, unaqa katta bo'lmagan. Ko'chaning sovug'i bilmayman, hozir ko'chaga termometr qo'ymaganimdan уже tepa arashitni bakda ham suv isigan. Obratkacha ham isib kelgan. Parnigimiz ichida termiz yo'q. Hozir shu holatga ichini ko'ramiz, necha gradus issiqligini. Termiz yo'q lekin. Ochiq joylari bor, bir ehtiyot qilmaganmiz, to'g'risi. Lekin yitilgan joylari bor edi. Shu holatga ham hozir qani bir ko'ramiz. Kirib oldik. Parnegimizga, parnegimiz 3-3 sotix. Parnegimiz termiz qilinmagan. Termiz qilinmagan holatiga termiz qilinmagan holatdagi 6 gradus. 6 gradus issiq. Ko'rsatyapti. Termiz qilinsa yana bir 5 ko'chada havomiz minus 7, minus 8 atrofida ekan. Bugungi sanamiz 16-yanvar. Eng sovuq kunlarda sinov ko'rmoqchidek o'xshamadi. Alloh nasib bugunga qilgan ekan. Katolimiz yaxshi kosta emas, unaqa sinmasdi. Eski katol ko'rsataman sizlarga. Eski katolimiz ham bir bahayvat katol edi. Eski katolimiz tagidan o't solardi. Buni tagiga o'tirib olib, o't yoqaverardim, o't yoqaverardim. Tun soat 12-gacha men 12-dan keyin dadam ancha qiyin bo'lgan. Isitishimiz hozir zo'r. Muzaffar akaga rahmat aka. Qo'llar zat ko'rmasin aka, ishlaringiz yaxshi bo'lsin. Har doim xalq xizmatida bo'lib yuring. Narxlarni kelishtirib oluvchilar, dehqonchi akalarimizga ham ishlaringizni barakasini beraversin aka, rahmat. Mana dehqon akalarimiz, katolimiz sinovdan o'tkazdik, sinovdan juda ham yaxshi o'tdi. Soatimiz 23:07. Katolimizni 15:40larda yoqdik. Mana shundan beri hozir endi o'chirishga majbur bo'ldim. Hali yana bir yarim soat ketadigan ko'mir bor edi. To'kib tashladim, chunki ertaga davlat ishiga borish kerak, dam olish kerak, shunga kutib o'tirmadim. Shu tortishga hech iloj bo'lmadi, to'lar-to'lmas soludim ko'mirni. Yonib tugat pachti. Ya'ni yarim soat yonadi. Shunda katolimiz 15:40 dan 23:07 gacha ishladi.